Assalomu alaykum aka, Yandex chaqiruvmidingiz? Chaqiruvdim. Faqat meni tepadan chaqiruvdim-da, uka. Jon aka, oramizda to'rtta zina bor ekan. Chiqing, o'tiring, olib ketay manzilingizga. Bir qadam ham yurmayman. Lokatsiyani mashina urganmanmi? Mashina olib ketasan. Chaq tepaga. Nimaga pul beryapman men senga? Bo'ldi. Tepadan lokatsiya tashlaganmiz, shu tepaga chiqib big'illataman. Men senlarni odam qilmasam, it odam qilmaydi. Ana shu urib o'ldirganimda patay holatga ham ana shu lokatsiyani tashlab berasan hozir. Ha, uka, o'zing chiqib kelyapsan. Ko'tarib olib tushib ketasanmi meni? Aka, assalomu alaykum. Voy, qo'lingizni issiqligini qarang, lekin farosatni buzib qolgan ekan. Onasini emsa, oramizda to'rtta zina bor xolos-ku. Ha, Tushsangiz bo'ladi, nima lokatsiya? Lokatsiya mashina urganman. O'limingda lokatsiyasini mana shu yerda urading. Voy, sen- Odam bo'lmay o'lgin. Boy, boy, nima bor bunda? Boy bo'lmay o'lgin. Ha? Senlarni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Aka. Voy! Meni kamzul